Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Yevropa Chempionlar Ligasi Real Chelsea'ni qiyinchiliksiz mag'lub qildi. Yevropa Chempionlar Ligasi chorak finaldan o'rin olgan Real Chelsea bahsi bo'lib o'tdi. O'yin Madridliklarning 2-0 hisobidagi g'alabasi bilan tugadi. Dastlab Benzema 21-daqiqada hisobni ochgan bo'lsa, zaxiradan maydonga tushgan Asensio 74-daqiqada oradagi farqni 2-taga yetkazdi. Chilwell 59-daqiqada qizil kartochka olib jamoasini qiyin vaziyatga solib qo'ydi. Shu tariqa Real javob o'yini oldidan ustunlikka ega bo'ldi. Lampard: biz Realni bunchalik yaxshi formada ekanligini bilmagan edik. Chelsea Yevropa Chempionlar Ligasining chorak finaldan o'rin olgan Realga qarshi to'qnashuvning dastlabki bahsida 2-0 hisobida mag'lub bo'ldi. Mazkur uchrashuvdan keyin aristokratlar bosh murabbiyi Frank Lampard o'yin haqida gapirdi. Biz Realni bunchalik yaxshi formada ekanligini bilmagan edik. Men yigitlarga Stamford Bridge'da hammasi boshqacha bo'lishi mumkinligini aytdim. Ular to'p bilan muomala qilgan paytda ishonch bilan harakat qilmayapti. Shogirdlarim qanchalik yaxshi futbolchilar ekanligini bilmayapti. Biz buni to'g'rilashimiz kerak, deydi angliyalik mutaxassis. Chelsea ketma-ket 4 o'yindan beri raqib darvozasi tomon yo'l topa olmayapti. Rahbariyat Lampardni vaqtinchalik murabbiy sifatida klubga olib kelgan. U mavsum so'ngida jamoani tark etish ehtimoli yuqori. Ancelotti: men xursandman, biz yaxshi o'yin o'tkazdik. Carlo Ancelotti Realning Chempionlar Ligasida Chelsea ustidan qozonilgan g'alabasidan xursand bo'ldi. Men xursandman, biz yaxshi o'ynadik. Dastlabki daqiqalarda biz pozitsiyalarni eng yaxshi tarzda tanlamadik, ammo keyin jamoa o'yinda yaxshi nazorat qildi. Bu Chempionlar Ligasining chorak finali, biz tenglikda ham, ko'pchilikda ham yaxshi o'ynadik. O'ylaymanki, biz bundan ham yaxshiroq o'ynay olamiz. Bunday o'yinlarda Modrić va Kroos kerakli tajriba va kerakli mahoratga ega bo'lgan holda o'zlarini ko'rsatishadi, deydi Ancelotti. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Yevropa Chempionlar Ligasi to'purarlari: Benzema kuchli uchlikka kirib olish arafasida. Karim Benzema UEFA Chempionlar Ligasida urilgan gollar soni bo'yicha 100lik devonga yaqin kelib qoldi. Buning uchun 35 yoshli striker yana 10 ta gol urishi lozim. Real forvardi Chelsea ga qarshi chorak final bahsida hisobni ochdi. Bu fransuzning turnirdagi 90-chi goli bo'ldi. Karim gollarning 56-tasini guruh bosqichida urgan. Shuningdek, u 1-8 finalda 17 ta, chorak finalda 8 ta, yarim finalda 8 ta va finalda 1 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. Yevropa Chempionlar Ligasi tarixida gol urish borasida u faqatgina Ronaldo, Lionel Messi hamda Robert Lewandowski'dan ortda qolmoqda. Mane City'ga qarshi o'yindan keyin Bavariya kiyinish xonasida Sané'ning yuziga musht tushirdi. Sadio Mane Manchester City Bavariya o'yinidan keyin Myunxenliklar kiyinish xonasida Leroy Sané bilan mushtlashdi. Bild xabariga ko'ra, yirik mag'lubiyatli o'yindan keyin Mane Leroy Sané bilan mushtlashib, uning labini yorgan. Qayd etilishicha, futbolchilar o'rtasidagi kelishmovchilik o'yinning 83-daqiqasida maydonda boshlanib, har ikki o'yinchi o'yindan keyin kiyinish xonasida orani ochiq qilishga kirishgan. Manening o'yin davomidagi munosabati Sanega yoqmaganidan keyin o'yinchilar janjallashgan. Bavariya o'yinchilari Sane va Maneni ajratgan. Klub hozircha bu borada rasmiy ma'lumot bermagan. Larianning so'zlariga ko'ra, Bavariyaning ko'plab futbolchilari Mane klubda uzoq qolmasligiga ishonchi komil. Senegallik ushbu voqea tufayli jarimaga tortilishi yoki mashg'ulotlardan chetlashtirilishi mumkin. Shuningdek, myunxenliklar u bilan shartnomani bekor qilish varianti ham bor. Juventusdan olib tashlangan ochkolar qaytarilishi mumkin. Italiya futbol federatsiyasi 2019-20 va 2020-21 mavsumlarda maoshlar bo'yicha firibgarlik, shuningdek, klubning ayrim agentlari bilan aloqalari va boshqa jamoalar bilan hamkorlik bo'yicha Juventusning tergovini yakunladi.
Keksi sinuro hozirda hujjatlarni federatsiyaga taqdim etishga hozirlik ko'rmoqda va klub o'zini himoya qila olish mumkinligi aytilmoqda. Bilasiz, yanvar oyida Turin klubidan moliyaviy firibgarlik uchun 15 yoshga olib tashlangandi. Agar Juventus ushbu holatda aybsiz deb topilsa, olib qo'yilgan ochkolar qaytariladi. Vinicius javob bahsi qiyin bo'ladi. Real Chempionlar Ligasi chorak finalining dastlabki o'yinida Chelsea'ni o'z maydonida qabul qilib, 2-0 hisobda g'alaba qozondi. Ushbu o'yindan keyin Vinicius o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Men qilayotgan ishimdan juda mamnunman, ammo eng yaxshi darajamga chiqish uchun harakatdan to'xtamayman. Biz qanday klubga qarshi o'ynaganimizni bilamiz. Ikkinchi uchrashuv qiyin o'tadi. Yangi shartnoma. Men bu yerda butun umr qolaman deb umid qilaman, deydi Braziliyalik winger. Vinicius ushbu o'yinning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Futbolchi ikkala golga ham assist amalga oshirdi. Asensio Chempionlar Ligasida rekordchiga aylandi. Marco Asensio Chempionlar Ligasida zaxiradan maydonga tushib gol urish borasida rekordchiga aylandi. Real yarim himoyasi Chelsea bilan chorak final uchrashuvining 71 daqiqasida maydonga tushdi va 74 daqiqada Viniciusning uzatmasidan so'ng hisobni 2-0 ko'rinishiga keltirdi. Ispaniyalik futbolchi zaxiradan maydonga tushib Chempionlar Ligasida 9 ta gol urdi. Ushbu ko'rsatkich mutlaq rekord hisoblanadi. Solskjaer, Karim Benzema va Muller esa 7 martadan gol urishni uddalagan. Chelsea'ning barcha futbolchilari birgina Vinicius qilgan ishni uddalay olmadi. Real Madrid winger Vinicius Junior Chempionlar Ligasining joriy mavsumida bir o'yin davomida raqib jarima maydonchasi ichida to'pga teginishlar soni bo'yicha rekord o'rnatdi. Shunday qilib, Opta tahliliy portaliga ko'ra, Braziliyadagi futbolchi Chelsea jarima maydonchasida 17 marta to'p bilan muomala qilgan. Qolaversa, Chelsea'ning barcha futbolchilari ushbu ko'rsatkich bo'yicha atiga 10 ball to'plashgan. Istadbudamiz Karim Benzema va Marco Asensio Santiago Bernabeu'dagi so'nggi uchrashuvda gol urishgandi. Hozir qaymoqliklar ajoyib kayfiyatda va 2 ta gol farqi bilan Stamford Bridge'ga borishlari kerak. O'yin 18-aprelga belgilangan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.